99 yılda işler çıkarılıyan Nexia bir avtomobili kuruyorlar ki? Yok. Kurulgen cöyleri? Radno ya. Sen soruyor musun Egan arkana? 31 diyorsunuz ki yani kâme var. 31 geliştirip veriyoruz. Variant gelişi? Variant gelişi. Gelişi uğrağız. Variant gelişi. Satıldı mı akele? Ha. Hancaya gitti? 55. 55. 55 ki bitipti bana bu Nexia 2 ya. Yıl neçe ya? 9. 2009 55 ya. 2009 16 55 ki bitipti. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Sardorbek o'z YouTube kanalini tomosha qilmoqchi. Do'stlar, bugungi sanamiz 18-iyul haftaning yakshanba kuni. Qarshi shahridagi Nasaf avtomobil bozoriga tashrif buyurdik. Nexia 1 2 narxlardan bu ikkinchi qism bo'ladi. Kecha adashmasam, birinchi qismi video kanalimizga joylangan edi. Xullas, bitta like bilan bizni qo'llab-quvvatlaysizlar. Kanalda mehmonlar obuna bo'linglar. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Mana shu shuncha yildan kelib video rolik qilib sizga taqdim etmoqdamiz. Like bilan qo'llab-quvvatlaysizlar. Befarq bo'lmaysizlar degan umiddaman. Kanalda mehmonlar obuna bo'linglar. Ekranizda o'ng tomonda qizil rangdagi podpisatsiya tugmachasi bor. Xullas, boshlaymiz. Like, obuna, kommentariy. Qani ketdik. Sof savdo qurbon hayiti munosabati bilan o'zga chegirmalarini e'lon qiladi. Alhamdulillah ya, alhamdulillah o'zi uchirgan futbolkalarni elektron tasbih, joyni mos bulardan xoli emas. Siz bularga erishish uchun Sof savdo mahsulotlarini sotsoqol o'tiradigan minoksidil, simirtiradigan aminik kislotalar, proteinlar, oqargan sochlarni qoraytiruvchi shampunlarimizni xarid qilishingiz kerak bo'ladi. Moskva, Sankt-Peterburg, Toshkentda dastlabki 1 soatda ichida, Rossiyaning boshqa shaharlariga esa 1 kunda ichida dastlabki qilib yetkazib beramiz. Ekrandagi telefon raqamlariga telefon qiling hamda o'z bonuslaringizga ega bo'ling do'stlar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, do'stlar. Bugungi sanamiz 18-iyul qarshi avtomobil bozori, ya'ni Nasaf avtomobil bozoridamiz. Nexia 2lar qatoridan ajoyib video rolik, bitta-bitta like da ayamaysizlar. Ajoyib video rolik bo'ladi. Yili necha degan aka? Yili 12 necha? 12 ning oxiri 13 desa ham bo'ladi. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 balonning holatlari. Xo'p, motor, sonus gibrid-da motor. Gidravlikasi bor, 5 kondisioner. Gazi? Propan gazi. Propan nechtalik? 65 lik. Propan gazi bor. Xo'p, choklarini ko'rib o'tsak. Motor haqida o'ylada xarajatlar qanday aka? Xarajat 5 xarajat aka motor. O'zi faqat haydaydi yo'g'on. Motor haydaydi, maza qilib 1 yilga garantiya. Yog'ini almashtirib haydayveradi. Yog'ini almashtirib baloniga qarab haydaydi. Xo'p, oynalari knopkada ekan, sidinning holati probeg 180 000 km ekan. Audio sistema radnoy. Ishlari. Qo'rqitmalar bilan. Salon yaxshi ekan xullas. Kalitdan bagaji. Bo'ldi, ochildi. Xo'p. Propan gazi bor. Zapaskasi joyida. Taglari shunday turib qanday bo'lsa, kraskasi buni qilib tayyorlab olib chiqmagansiz xullas. Xo'p, bo'ladi. Mashina dehqonchilikda, qayerdagi mashina aka? Chiroqchi Umakayjiz. Chiroqchi Umakayjiz. Xo'p. Kraskalari? Kraska bitta orqa eshikda bor. Orqa eshikda. Bunga ham qirilgan uchun sepdingiz, nima bo'ldi? Eng pastidan qirilib ketgan uchun pastiga sepilgan. Hozir mashinaning hamma detallari radnoy o'ziniki. Faqat mana shu yerga o'sha mana shu yerda. Manşer. Böyle böyle. Kaç soruyoruz akı maşına narkı? Maşında 60 de 60 kamı var. Satılmaga narkı anca böyle? 53 ke vermedik. 53 ke satılmadı. Variant ke? Variant ke yok. Nakit ke fakat. General devrunuz? General devrunuz veremez. Bet adı. Hop. Telefon rakamız? 99 de. 99? 342. 342. 84 54. 84 54. Alaka, sağ bo'lasiz, charchan. Do'stlar, marhamat. Qiziqadiganlar aloqa qilishingizlar, narxlarni yana kelishtirib olishingiz mumkin. 99-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobili ko'ringlar-chi. Disklar mana bunday holatda, balon qismi, motor, sonus tremblor, propan gazi bor ekan, adashmasam, propan gazi bor. Prosto gidravlika kondisioner yo'q. Chilari prostoy, sidinovich xollar bor, audio sistema bor.
245 bin kilometre kurabi. Orka tamamlar. Ben tamam mı? Zümer kanka ne yapar? Mısır koşumcu barca malumatlarını alamayız. YouTube'a. 91 li nomer. Hozir. Sardorbek o'zi YouTube'da. Aka, mashinada ham o'qirasiz. Nexus. Bo'ldi, bo'ldi. Kraska joylari qanday aka? Polni kraska. Polni sepilgan. Ha, yorilgan uchun polni. Almashgan detallar? Yo'q, almashgan. Urilgan joylari? Radnoy. Qancha so'raymiz aka narxini? 31 deyapmiz, ke, kami bor. 31 kelishtirib beramiz. Variantgacha. Variantga ham gaplashaveramiz. Variantga ham kelishamiz, ha? Telefon raqamingiz 91-451-5007 91-451-5007 Maylaga sog' bo'lasiz, charchamang. Do'stlar, marhamat, ko'ringlar, mana shunday holatdagi Nexia 1. Akamiz nomerlari ekranda bo'ladi. Navbatdagi 1996 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobili bo'ldi. Bo'ldi, aytib o'tamiz. Balonning holatlari, motor. Motor Sonus Tramblor, propan gaz. Akkumulyatorlar qilingan. Motor 10 kun oldin remontdan qilingan. Motori remontdan chiqqan. Hadoylar chaqa xarajatlar. Hadoylar yaxshi, xarajat yo'q. Mashinaning xarajati yo'q, hadoylar ham yaxshi. Balonlar yaxshi. Xo'p, prostoy. Signallarning holati magnetofonlar. 139 000 km magnetofonlari bor. Salon qismi yaxshi xullas. Tabletga mı? Tabletga da. Bo'ldi, bo'ldi. Tabletlari. Bu mana shunday holatda. Mashina qayerdagi aka? Nishon tumani. Nishon tumanining. Kraska joylarichi buni. Trellada olgan bor. Yerni chigan buni? Trellada bor. Almashgan detallar? Almashilmagan. Meli chop ketdi detallar almashgan. Ruchka, pochkalar. Bo'ldi. 38 kami bor. Sotilmagan narx qancha bo'ldi aka buni? Variantga beramiz. Yo'q, variant. Naqdga telefon raqamingizni bering aka. 91lik 452 452 19 87. Marhamat do'stlar. Shu Nexia 1 ga qiziqadiganlar bo'lsa, nomerni oldiga ekamiz, aloqaga chiqib, qo'shimcha ma'lumotlarni olinglar, ma'qul kelsa savdolashib o'tiring. Navbatdagi Nexia 2 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Birgalikda ko'ramiz, mashinaning holati yaxshi. Balon qismi xuddi mana shunday holatda. 2009 yili Sonus Tramblor gidravlika konteynerlari bor. Gazi propan mi aka? Shunday. Propan gazi bor. Motor hadoylarda xarajatlari? Yo'q. Xarajati yo'q, ha? Yo'q. Uni faqat haydash kerak. Xo'p, ko'rtamiz. Yurgani qancha ekan aka? 140 000 km probegda. Bilmayman, lekin banda bo'lgan yo'q. Propan gazi. Taglarini holati. Ko'rishingiz mumkin. Tag holatlari mana shunday. Kraska joylari aka mashinadan. Petno bor ikkita joyi. Petno almashgan joylar, udarlar, unaqa suyagi, suyagi butun mashinani. Qancha so'raymiz aka narxi? 50 savdosi bor. 50 kami bor kelishamiz, ha? Sotilmagan narx qancha bo'ldi aka? 47 deb beramiz, 48 deymiz. 47, 48 shu atrofga bitadi-ya. Variantga chiqadimi? Variantga ham topamiz mashin, bu variantga. Boshiga qancha bo'lsa? 20 bo'lsa chiqadi. 20 bo'lsa variantga ham kelishib ketamiz. Bo'ldi aka, telefon raqamingiz? 97 070 79 59 79 59. Do'stlar, marhamat, ko'ringlar, ma'qul bo'lsa variantga ham kelishimiz mumkin. Aloqaga chiqasa nomerlarni oldiga akamizni ko'rib, ma'qul kelsa savdolashaylik. Marhamat. Nexia 2 taksi, ya'ni kira qilaman degan obunachilarimiz uchun marhamat. Mashinani balon holatlarini ko'ringlar. 2010 yil ekan yili. 1.6 donus prostoy. Gidravlika konteyner yo'q, metan gazi borligi. Endi asnomi metani bor. Metan nechtalik aka? 80 80 talik metan bor.
Hop, turtta la oynas knop kada sinaga çıkal bor korup durursuz. Yürgen ayka kança? 350 mi? Arkası açı. Son tane ki bir tane bor. Orada kellani var. Kella basar. Tagilar mı? Bu almashgan detallar unaqa joyli yo'q mashina, faqat sarqi bo'yalgan. Litsenziya bor ekan hozir, ha? Uy shu. Dekabrga lesin. Oylik to'lov qancha bo'lyapti bunda? 15 mingdan kuniga har kun chiqsa. Olib sirozi ishga chiqishi uradi. Qancha so'rayamiz narxini? 45 ga ham. 45 ga bor. Qanchaga sotmadiz aka? 38 ga beraman. 38 ga sotmadiz, ha? Variantga beramiz. Qancha bo'lsa boshiga? Eng kam. Kamida 20. 20 bo'lsa qolganini variant kelishib ketamiz. Telefon raqam bering aka. 93 922 64. 93'li 92 64 64. Dostlar, merhamet, görüyorlar. Numaralarını aldık. Lokga çıkasılar, sarıq taksi sonra geldiler. Merhamet, görüyorlar. 2012 yılında işlem çıkarılan Nexia 2. Bir gün tek kurup atamız dostlar. Balonun havalatları. Motor kısmı, Sonus Hybrid, Lux, Gidravlika, konteyner bor, metan gazı bor. Mashinani ko'rishingiz mumkin. Chaqalari. Yon tomondan ko'rinishiga e'tibor qilamiz. Xo'p, to'rtta o'rnatish knopka, signalga chexol bor, bar o'rnatilgan. Yurgani qanchaga? 170 mingdan. 170 mingdan sal oshiqroq yurgan. Xo'p. Metan bor. Metan gazı bor. Zapasqa yangi turibdi. Taglarini holati baho berasizlar. Hozir egasidan qo'shimcha ma'lumotlarni olamiz. Motor hadoyalarda xarajatlari qanday aka? Buni o'rtachada. O'rtacha. Dehqonchilikka mashina, o'z minib yurgan mashina-ya? Ha, o'zim. Qancha so'rayamiz buning narxini aka? 55 deyamiz. 55 kami bor. Qanchaga sotmadiz? Sotilmagan narxi bo'ldimi? 45 dan o'zgaribdi. 45 dan sal ko'tarildi, sotmadiz, ha? Variantga chiqaraveramiz aka. Naqdga. Butun blokka. O'z nomingizda bo'lsa, mashina generalni beramiz-da. Yo, shart generalni. Ha, o'zda generalni. Ol sot qilish kerak, boshqa iloji yo'q. Xo'p, kraska joylarini kraska 30%-da, kapot, oldi kirilo tomon bor. Kapoti qaysi tomon kirilosi? O'ng tomonda kirlosi, yana qayeri? Yana bu nima deydi? Artik. Bo'ldi. Shunda ham detallarni almashganmi? Ha, kirlo almashgan, kapot o'zi sepilgan. Kirlo almashgan, kapot o'ziniki. Xo'p, narxlarni aytib o'tdik. Telefon raqamingiz? 93072. 93072. 4484. 4484. Mashina qayerda aka? Qarshi. O'zim bilan bitta aka. Bo'ldi, bo'ldi aka. Do'stlar, marhamat ko'ringlar, ma'qul bo'lsa, akamiz nomerini oldik, aloqaga chiqib o'rasizlar. Marhamat. 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 ni ko'rib o'tamiz. Xo'p, balon holati mashinani. Motor, Brubich Donus, gidravlika bez konditsioner ekan, metan gazi bor. Shoklarini holatini ko'rsak, mana shunday. Motor hadoyalarda xarajatlar qanday aka? Xarajati yo'q-a motorda? Shu yaqin orada remont bo'lgan motor aka. Qancha? Motor qilingan. Bir yilda motor qilingan. Demak, xarajati yo'q motorida. Xo'p bo'ladi. To'rtta oynasi ham knopka, sidinaga chexol bor. Prizi 37 ming km probega audio sistemalari. Ishlab turibdi. Salon qismi juda ham yaxshi bo'lasiz. Metan gazı. Taglarini havolatlari ko'rib baho berasiz. Nexia 1. Kraska joylari qanday aka buni? Polni sepilgan-a? Almashgan detallar? Yo'q.
Fakat yine sevip koyuluyor. Bak, gezin mekanik, bırakın. Sağır gidiyor, Kaç soruyor musun zaten arkana? Ha? 40 kamı var. Sadır mıken arkanca böyle ki? 35 ke vermez de. Variant ki? Çıkardı. Variant kim kilişemez. Telefon rakamız zaten? 93-97-32-35. Rahmat dostlar. Naqd pul yetmaydi degan bo'lsa, variantga ham kelishamiz deyilyapti. Ko'ringlar, ma'qul kelsa, akamiz nomeri ekranda bo'ladi. Marhamat. 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Davom etamiz. Bitta-bitta like aymaylar. Kanalda yomonlar obuna bo'lib qolishdilar. Xo'p, balon holati. Motor, sonostrambler, lux, gidravlika. Kondisioneri bor. Xo'p, metan gazi bor. Metan nechtalik? Metan nechtalik aka? 90 talik metan. Akkumulyator yangi qo'ydi. Yangi, biroq turibdi. Motor shunaqa qarida remontdan chiqqanmi? Qilingan, ha. Motorlar remont bo'lgan, ha? Qadavoy motor. Bir so'm xarajat qilmaysiz, oldi faqat haydaysiz deyilyapti. Ko'ringlar. Salon. U, obshivkalari ham. Oynalar knopkada, sinaga chexol bor. 282 000 km probeg. Ichki salon qismi. Ko'ringlar, yaxshi holatda ekan. Eshiklari ham livrovka qilingan. Metan. Taglar zapaskasi joyida. Ko'ringlar. Kraskalar qanday ekan mashina? 3 ta petnachasi bor. 3 ta petna, bunday almashgan joylar urilgan. Suyagi butun mashinani xullas. 2000. Qancha so'rayapmiz aka narxini? 53. 53 kami bor. Kelishamiz, savdosi bor. Sotmagan narxingiz bo'ldimi aka? 46 ming bermadim. 46 ga bitmadi. Variantga chiqaramiz. Liboy buni. 45 bo'ldi. Boshiga qancha bo'lsa variantga? Yarmini bersangiz bo'ladi. 50% bo'lgandan keyin qolgan variant kelishib ketamiz. Telefon raqamingiz aka? 97. 200. 200? Ha. 0254. Hurmatli obunachilar, marhamat ko'ringlar. Nexia 1 xohlasangiz variantga, xohlasangiz naqdga kelishingiz mumkin. Nomerlarni oldik ekanmiz, aloqaga chiqib ko'rasizlar. 2009 ushbu Nexia 2 bu ham sariq rangli kira qilaman, taksi qilaman deganlar uchun. Xo'p, birgalikda ko'ramiz balonning holatlari. Motor 1.6 donus простой, gidravlika kondisioneri yo'q. Delcor akkumulyatorlar o'rnatilgan. Arkasini. Ha, shu. Oynalari knopkada sinovga chaqal bor, bar bor. Yurgan qanchaga aka? 300 ming km probeg. Metan nechtalik? 80 tonlik. 80 tonlik metan bor. Hozir litsenziyasi 1 yillikmi? Oylik to'lov qancha bo'lyapti? 12 ming. Kuniga 12 ming. Litsenziyasi boya shaharlararo farq yo'q-a? Yo'nalishsiz. Bo'ldi. Bu hozir Xarajati yo'q xullas mashinani. Buni hozir sariqqa bo'yashdan oldin almashgan detallar suyagi butun bo'lgan mashinani. Bo'ldi, bo'ldi aka. Qancha so'rayapmiz naqdga? Naqdga 50 deyapmiz. Kami bor, ha? Qanchaga sotmadingiz? 44 ga bermadim. 44 ga sotmadingiz. Variantga ham kelishamiz. Boshiga qancha bo'lsa? 20 million. 20 million bo'lsa variantga kelishib ketamiz. Telefon raqami bering aka. 91-li 960-45-45. Sog' bo'lasiz aka, charchamang. Marhamat do'stlar. Ko'ringlar, xohlasanglar variantga, xohlasangiz boshqasiga kelishib ketaveramiz. Marhamat.